Aynı dakikalarda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'z arxiv agentligi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar va aholidan kelib tushgan dolzarb savollar yuzasidan tashkil qilingan brifing boshlanmoqda. Hozir uni jonli efirda e'tiboringizga havola etamiz. Assalomu alaykum. UzArxiv agentligi va uning hududiy boshqarmalari tomonidan joriy yil 20-martga qadar 35 ta tashkilotlarda arxiv ishi va ish yurish holati ustidan davlat nazorati tadbirlari o'tkazildi. Tekshirishlarda asosan arxiv hujjatlarining mavjudligi va holatini tekshirish ishlari o'tkazilmaganligi, bajarilgan ishlar dalolatnomalar asosida rasmiylashtirilmaganligi, idoraviy arxivlardagi hujjatlarning hisobi yuritilmasligi, hujjatlarni tartibsiz holatlarda saqlanishi va idoraviy arxivlarda vaqtincha saqlash muddatlari o'tgan hujjatlar tegishli davlat arxivlarga elektron ko'chirma nusxalar bilan birgalikda belgilangan tartibda davlat saqloviga topshirmaslik holatlari aniqlangan. O'rganishlar yakunlari bo'yicha tashkilotlarga 32 ta taqdimnomalar kiritilgan. Shuningdek, o'tkazilgan tekshirishlarda aniqlangan qonun buzilishlari holatlari yuzasidan tashkilotlarning 9 nafar tegishli mas'ullarga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi bayonnomalar rasmiylashtirilib, tegishli sud organlariga yuborilgan. Agentlikka 23 mart holatiga ko'ra jismoniy va yuridik shaxslardan jami 224 ta murojaatlar kelib tushgan. Respublika davlat arxivlariga esa jami 325 ta murojaatlar kelib tushdi hamda o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqildi. Shundan 126 ta murojaat qanoatlantirildi, 152 tasiga tushuntirish berildi, 30 tasi tegishliligi bo'yicha boshqa tashkilotga yuborildi. Hozirda 17 ta murojaat ijrosi bajarilish jarayonida. 2023 yil respublika arxivlariga jami 152.621 ta mavzuli va ijtimoiy huquqiy mazmundagi so'rovlar kelib tushgan. Shundan 19.637 ta mavzuli, 132.984 ta ijtimoiy huquqiy mazmundagi so'rovlar kelib tushgan. Arxiv hujjatlari asosida 106.442 ta so'rovlar ijrosi bajarilib, ulardan 92.945 ta ijobiy bajarilgan. 13.497 tasi bo'yicha esa tegishli ko'rsatma va tushuntirishlar berilgan. Tashkilot hujjatlari arxiv saqloviga kelib tushmagan va taalluqlilik bo'yicha tegishli tashkilotlarga yuborilgan so'rovlar soni 36.817 tani tashkil etadi. Aholidan kelib tushgan savollarga javob berar ekanmiz. Savol shunday: yerga egalik huquqini tiklash uchun hujjatni topish maqsadida arxivga murojaat qilsam, arxivdan hujjat chiqmadi. Qanday maslahat berasiz? Javobimiz: yerga egalik huquqini tiklash uchun hujjat arxiv saqloviga topshirilmaganligi natijasida topilmagan taqdirda sudga murojaat etishni tavsiya etamiz. Shu bilan birga yagona portal orqali yerga egalikka doir hujjatlar ko'chirmalarini olish jarayonlari avtomatlashganligini ma'lum qilamiz. Ya'ni siz uydan chiqmagan holatda my.gov.uz arxiv portali yordamida arxiv xizmatlaridan foydalanishingiz mumkin. Buning uchun yagona portaldagi xizmatlar ro'yxatining ma'lumotnomalar bo'limidan mavzuli so'rovlarni ijro etish xizmatini tanlashingiz kifoya. Shuningdek, davlat xizmatlari markazlarida mavzuli so'rovlarni tezlashtirish xizmati ishga tushirilgan bo'lib, ushbu xizmat qo'shimcha to'lov asosida bajarilishini ma'lum qilamiz. Navbatdagi savol: men nafaqaga chiqishim kerak, ko'p yil davlat tashkilotlarida ishlaganman, lekin mehnat daftarchamni yo'qotib qo'ydim. Qayerga murojaat qilsam bo'ladi? Hurmatli fuqaro, hozirda UzArxiv agentligi tomonidan fuqarolarga qulaylik yaratish maqsadida davlat xizmatlari markazida yaroqsiz holatga kelgan yoki yo'qotilgan mehnat daftarchasidagi yozuvlarni tasdiqlash xizmati ishga tushirilgan bo'lib, siz o'zingizga qulay bo'lgan davlat xizmatlari markazlari va yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali murojaat qilishingiz mumkin. Hurmatli fuqarolar, agar sizda davlat arxivlari faoliyati yuzasidan shikoyat va takliflaringiz bo'lsa, yagona 55 kodi bilan 503150 raqamiga qo'ng'iroq qilishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, siz UzArxiv agentligi brifingini jonli efirda tomosha qildingiz. Dasturimiz davom etadi.